Biroz dam ol, qizaloq. O'rgilayin ko'zmunchoq. Rahmat sizga, buvijon. Ishni qilay saranjom. Zumrad, qizim, qayda qolding? Otajon. Aylanay ko'zmunchog'im. Nima gap, qizalog'im? Sog'indim otamlarni, qishloqdosh odamlarni. Xafa bo'lmagin, qizim. Senga bitta sovg'am bor. Shu sandiq sovg'a mendan. Juda xursandman sendan. Rahmat, buvijon. Mana bu go'zal libos senga bo'ladi mos. Voy, bu buncha Endi chiroyli. ko'zingni yumgin. Ari, mari, sumari, uyingda paydo bo'lgin.